Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamolda ochilib. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Qibray tumanidamiz. Mana shundaydagi mana egiz, pasingina mana sigirlar ko'rsatib o'tamiz. Mollarimiz egizchi ekan. Egizak tug'ilgan ekan. Egizak tug'ilgan? Egizak tug'ilgan. Sifati zo'r sigirlar ekan. Xudo xolasa bo'g'oz bilan tug'iradi. Yaxshi sigirlardan kelibdi mana. Vishi sort, Galishdan Fris mollaridan. Qara shahzoda degan mol shular bo'lar ekan mana. Qiziqqanlar kelaverasizlar, bugun 31 iyun haftaning shanba kuni. Mana. Like bosib qo'yasizlar, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil batta signalkasini bosib, obunachilar chalib qo'yasizlar. Xo'p, mollarimiz bo'g'oz 8 oydan o'tgan ekan, xudo xolasa yaqin qopti tug'ishiga. Ikkalasi ham o'ta o'tkir mollar ekan. Cho. Unisi ayağı cho'loqlanyapti, ozgina. Ayağı uyushib qolgan ekan. Xo'p, mollar haqiqiy o'sha o'tkir chiroyli mollar ekan. Mana yelinlari. Yelin solishlari yeb yo'q. Yaltillab yedishlari zo'r mollar, xudo xolasa. Yedishlariga gap yo'q, hurmatli tomoshabinlar, mollarda sifatli mollar yeb ichib. Bunisi nechinchi qoringa bo'g'oz? Bu ikkovi ham ikkinchi qorinlar, ha? Ikkinchi qoringa bo'g'oz yetilib kelyapti, endi tug'ar ekan mana. Bunisini nechta sutga berasiz? Mana shunisini. Ikkalasini 40 ta. U 40 ta, bu 40 ta. 40 litrdan sutiga berar ekan mana. Yaxshi boqsangiz, ko'proq ham beradi, xudo xolasa. Chiroyli mollar, haqiqiy zo'rlari. Bo'ldi, hozir o'tamiz bu tarafga ham, aylantirib ko'rsatib ko'ramiz mollarni. Yuvosh mollar sog'sa indamaydi. Qo'lda va apparatda bemalol sog'ir o'sadiga. Yedishtilari zo'r. Narxlari qanchadan narxlari? 34 million so'mdan kami bor. 34 million so'mdan ekan. Gigant mollar 900 kg chiqib qolar ekan abesiga. Oshiq 900 kg tirik vazniga 900 kg'dan oshiq chiqishi mumkin ekan. Haqiqiy yetli mollar, bag'i yelinlarni ham sotib qo'ygancha mana. 8 oydan o'tgan-a? 10 kunda tug'adi. 10 kun ichida xudo xolasa tug'aydigan mollarni ko'rsatyapmiz ekan-da mana. Yaxshi boqsangiz 40 ta sut berar ekan. Yaxshi boqolmasangiz kam berish mumkin. 34 dan kami bor-da? Bo'ladi, nechta bilan berasiz? Bo'lishi. Bo'ladigan narx. Kelishilaveradi. Xudo xolasa kelishiladi. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli tomoshabinlar, mana qiziqqanlar kelaverasizlar. Hurmatli tomoshabinlar, bu yerda mana bunaqa mollar ham bor ekan, qiziqqanlarga mana kelaverasizlar. Eston parodani xunadinchasi ekan bu, hali yosh narsa. 5,5 million so'm kam bor ekan mana qiziqqanlarga. Mana shu molimiz ham sotilar ekan, buzoqchamiz. Necha oylik bo'lgan buzoqchangiz? 6 oylik. Buzoqchamiz 6 oylik, 5,5 million so'm ekan. Ha, buzoqni qancha berasiz bo'lar? 5 million so'm bo'lsa, buzoqni berib olar ekan, 5,5 narx aytyapti. Aloqaga mana chiqaverasizlar, mollar haqiqiy zo'r ekan, xudo xolasa qiziqqanlar kelib ko'rib, yedishsin, sog'ligini sinab ko'rib olishlari mumkin. Ikkala mol ham o'tkir. Undan tashqari mana bitta mollar bor, qiziqqanlarga mana kesalaring, xudo xolasa sifat mollar hammasi yetdi. Ana endi botdi. Baylab qo'yaverasizlar. Hozir mana ichkaridagi mollarni ham ko'rsatib o'tamiz. Lekin yuvosh mollar. Sayrab yugurib ketadigan mollar emas ekan. Cho, sekin, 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 sekin. Cho, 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 cho. Qo. Cho. O'zini juda ehtiyot qiladi bu g'oz mol. Qani, ketdik. Cho, cho, cho. Cho. Hushyor bo'lar mollar, juda hushyor. Yana 10 kunda solsa kerak-a yelinni. Yana soladi, xudo xolasa. Cho. Cho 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 yo'g'on mollar, juda katta mollar. Mashinasi ayağı jindi cho'loq. Tuzatsa bo'ladi ayağini. Endi ayağim yushgan u, takonda yushgan. Cho. Qiyilibdi. Qiyilib qoptimi? Ha, egining ko'rasiz. Ah, o tagini o'sha bir narsadan sepib tuzatib yuborish kerak bu ayağ. Dar-dar bilan tezda qilib yuborish kerak. Cho.
katta mol olar ekan. Mashallah. Tay, bu molimizni mana chap tagisi hurmatli tomoshabinlar, o'ng oyog'i, orqa oyog'i ozgina qiyilgan joyi bor ekan. Ko'rdim. Mana sizlar ko'rishlaringiz mumkin. Tuyog'ida emas. Aya tuyoq tepasida mana. Ko'rinadigan bo'lsa, mana shu yerda yarasi bor, ko'ryapsizmi? O'sha yerda dardmonni sirasi qilish kerak, molni unaqangi sirashi emas ekan. Tuzalib ketadi lekin. Buni siz, buni sappa sog'lam ekan. Endi tug'sa keyin qilamiz ko'ramizda endi. Tug'sa keyin qilinadi? Hozir endi qilsiz bo'lmaydi-ku, bolasiga jabr qilaman. Ha. Erta tug'ib qo'ya. Dardmon qilsa? Shu tug'sa 3 kunlik-da, u ishni saqlamaydi. Ha, bo'ldi. Unga tuzalib ketib qolishi ham mumkin. Hozir mana. Yo'g'ay. Cho. Undar aka. Qani yuringlar. Kel aka yugur, cho. Gap yo'q, mollarga gap yo'q. Ketishini qarayman. Ko'k yo'lda ko'rdim, yuradi. Ana bir nima tiysa o'shatiga botadi. Ana mana, ko'rdingmi? Ana yurganda qiyilibdi-da, hakim. Turishini qarayman, bular gigantiski mollar, gigantiski. Yo'q, aqlli jonivorlar bular. Aqlli jonivorlar. Qamillamay turishini qarayman. Baylab qo'yamiz. Hozir mana bu yerda mollar bor. Ularni ham olib ko'rsatib o'tamiz. Hayda. Chok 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 chok. Tez, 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 tez. Bunisi baqa kerak. Bu joyi mayli. Bu yoqda mana hurmatli tomoshabinlar, mollar ko'p. Xudo xolasa kelganlarga ishqozlariga bor. Bu molimiz sut beradimi? Rossiyski paroda mana. Nechinchi qoringa? Ikkinchi qoringa bo'lgan. Hozir nechtaligi bo'lgan? 15 ta suti bor. Hozir kunda 15 ta suti bor. Puli qancha uni? Puli? Yangi tuqqanda 30 litr sut beradi. Puli qancha puli? 24 million u. Mana bunisi bor mana. Bu ham bo'g'ozmi bunisi? Baylayapsan molni. Molni baylamang. Mana ular narxini aytib tashak. Bu molimiz yangi tuqqan deb ola lekin. Aha. 25 litr suti bor. Yo'q, ha? Yalishdi endi bu. Yalishdi. Birinchi qorin. Birinchi qorin 25 litr suti beradi. Puli qancha? 18 so'raymiz. 18 million bu. Bu molimiz rossiyski paroda. 25 litr suti bor. Yangi tuqqanmi? Ha, bolasi bor. Bolasi bor? Ha. Ona bolaga. Ona bolaga. Bolasi buqami? Urg'ochi. Urg'ochi. Puli qancha? 26 so'raymiz. 26. Nechinchi tug'ish? 3. 3-inchi tug'ish. Mana bu molimiz bor mana. Bu ham rossiyski. Aha. Bu bolaga. Sog'inligini. 20 ta suti. Nech pul? 18 so'raymiz. Birinchi qorin-a? Birinchi qorin. Sementar mana, sementar. Ona bola sementarimiz. Nechinchi qorin? 2. Ikkinchi qorin ekan. 35 litr. Yo'q, ha? 35 litr sut berar ekan. Ikkinchi qorin ona bola ekan bu. Bolasi buqami? Buqacha. Buqacha. Puli qancha? Buni 30 so'raymiz. 33 bilan bu. Mana mollarimiz ham bor. Ona bolami bular? Yo'q, bu bebola. Bebola? 30 ta suti bor, 3 emchak. Birinchi qora. Voy, zo'r berar ekan sutdan, 3 emmasa. Pulicha? 18 so'raymiz. 18. Ona bolami? Bebola. Bebola. Bular bo'g'oz. Bular bo'g'oz. Bular qanchadan bo'g'ozlanamiz? 25 ta. 4 yilmi bular? Ha. Nech pullandingiz? 25. Ikkovi ham 25 ta. Nechinchi qorinlar bular? 2. Ikkinchi qorin. Shunaqa gaplarni hurmatli tomoshabinlar, kelinglar ko'rib, mana ma'qul kuygan olib ko'rasizlar. Hammaga omad. Yedish, sog'lig'i, bo'g'ozingizni tekshirib olishni tavsiya qilamiz. Kelaverasizlar.